Salom do'stlar. Sizlar bilan men tizimi Gaming va Zeker. Bugungi videoda biz obunachimiz bergan shartni bajaramiz. Bu obunachimiz mob firma quring degan ekan, hozir bu shartni birgalikda bajaramiz. Men mob firma qurishni umuman bilmayman, ammo men YouTube'ga kirib mob firma qurishni o'rganaman. Do'stlar, Zeker kim deyishingiz mumkin? Zeker Minecraftdagi mening nomim. Kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Unda men videoni boshladim. Bizga birinchi qurish uchun sanduq va varyonka kerak bo'ladi. Do'stlar, varyonka sanduqqa yopishish kerak. Bu yopishmayapti. Shuning uchun men qurib bo'lganimda videoni yoqaman. Mana do'stlar, men o'zi yarmini qurib bo'ldim. Mana usti, mana ichki qismi. Do'stlar, men mob firmani 100% qurib bo'lganimda videoni yoqaman. Mana do'stlar, ko'rishingiz mumkin, mob firma tayyor. Mana do'stlar, uning ustlari. Mana hozir ichki qismini ham ko'rsataman. Mana do'stlar, 100% bo'lib mob firma qurib bo'lindi. Do'stlar, kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Kommentda artefaktni yozib ketasizlar. Tezroq 100 mingta bo'lib artefakt bilan video olishim kerak. Keyingi videogacha ko'rishguncha xayr.